Hüseyin Muhammed, Baba Murat'ın hainliği nime narsada, vatanga xiyonat mı yoki dinga mı? Buni o'zi tabiatida xiyonat bor. Xiyonatni tabiatlashib ketishligi keyinchalik nimaga bo'lsa ham xiyonat qilishlikka olib boradi. Din ma'nosida oyat aytibdi. Oyatni to'g'ri o'qiy olmayapti. Anfusi qum deyapti. Va bunga ma'no aytib, shu oyatdan foydalanib islom ulamolariga tosh otyapti. Bu dinga xiyonat bu. Dinda o'zi mutaxassis emas-ki. Dinga xiyonat. Endi dinigaki shunaqa dindan foydalanib siyosiy maqsadlariga erishish harakatida bo'lishlik saviyasidagi odam hamma narsaga xiyonat qiladi. Bu vatanga ertakunda xiyonat qiladi. Buni xiyonati aniqdi, tashqariga bunaqa narsalarni tarqatib yurganligi aniqdi. Meni deydi WikiLeaks'ta maqolalarim iqtibos keltirilgandi. Faxrlanyapti. Voy, WikiLeaks seni maqolangni iqtibos keltirar ekan. O'zbekistonga xiyonat qilganingdan faxrlanasanmi? Endi yana bir narsani aytay. Masalan, rahbar, toifalar, xalqni ya'ni mustabid shaklda ushlab turgan, zulm qilgan odamlar haqida gapirishni hech kim yomon demaydi, gapirsin. Lekin bu muammolarni tashqariga dasturxon qilib, mana biz senga tayyormiz, nima desang qilamiz. Bu muammolarni yechimini bizga taklif qil desa, u xiyonat bo'ladi. Birinchi prezident halok va vafot etganda namoz mormumun degan odamni chiqib gapirgan gapini eshitgandim ben. Hayron qolib yoqam ushlagan edim. Yoqamni ham topolmay qolgandim. Yoqam yo'q edi o'sha kuni. Namoz mormumun chiqib aytibdi, Rusya prezidenti Putin janoblari, o'sha Putin edi o'sha paytda bilimcha. Biz O'zbekistonni anaqasi uchun tayyormiz. Qozog'istonning prezidenti falonchi, biz tayyormiz. Nima desangiz, xo'p deymiz. O'zbekistonni bizga olib bering, deyapti. Namoz normumun. Nima degani? O'zbekistonni sotamiz. Narxini aytinglar, biz tayyormiz degani. Agar o'sha kuni Putin yoki Nazarboyev namoz normumunni chaqirib, bo'ldi, nima taklif qilasan, senga olib beramiz. Masalan, endi desa, shunaqa iqtidori, shu imkoniyati bo'lsa, nima deb javob berardi-kin namoz normumun? Xalqparvarman dermikin? Mana mashinaqangi narsalar bor. Hüseyin Muhammed, birodarim.